Mana shu til, mana shu nutq eng xatarligi. Chunki biz aytayotgan har bir gapimiz yozilib borayotganini doim yodimizda tutishimiz kerak. Yelkamizda ikkita farishta doimo bizga hamroh. Qur'oni Karimda Alloh aytadi, astaizu billah, mana shu kiroman kotibin haqida. Kiroman kotibinlar sizlarni har bir harakatingiz yozib turadi. Har bir og'zimizdan chiqqan gap yoziladi. O'ng tomonimizda savob amalimizni yozib turadigan farishta, chap tomonda esa gunohlarni yozib turadi. Demak, inson og'zidan chiqqanki har bir gap yozilar ekan, bir kuni Alloh haqqazza va jallaning huzuriga borganimizda mana shu yozilgan daftar oldida biz endi hisob beramiz azizlar. Buni hisobga olgan Robbimiz bizga imkoniyat ham beribdi. Qarang, ajib bir Allohning marhamatini qarang. Hech mana shunga e'tibor berganmisiz? Yelkamizdagi farishtani bittasi rahbar ekan. Alloh shunaqa yaratgan Alloh. O'ng tomon farishtani chap tomon farishtaga rahbar qilib qo'ygan. Uning amiri. Nima uchun bunday bo'ldi? O'ng tomondagi farishta faqat savob amallarini yozadi. Kim yaxshi amal qilsa, kim savob amal qilsa yozadi. Qarangki, Allohning marhamatini agar biz bir savob amalni qilishlikni niyat qildik. Aytaylikki, men bugun bir xayrli ish qilaman. Alloh uchun aytaylik bir bemorni borib holidan xabar olaman. Bugun bir do'stimni ziyorat qilaman. Bugun inshaalloh mana bunday mana bunday savob amallarni qilaman deb niyat qildim. Farishta o'sha niyat qilganimiz zahoti bizga bitta savob yozib qo'yar ekan. Hali amalga oshirmasdan turib. Hadis bor bunga. Hali amalga oshirmasdan turib yozib qo'yar ekan. Amalga oshirsak, o'sha qilgan amalimizni 10 ga ko'paytirib, savobini ko'paytirib berar ekan. Ammo chap tomondagi gunohlarni yozadi. Biror bir gunoh ishini niyat qilsak, to o'shini amalga oshirmaguncha chap tomon farishtaga ruxsat bermay turar ekan yozishlikka. Hattoki biror bir gunoh amalni qilib qo'ydi, bir gapirib qo'ydi, bir nojoiz gap bo'ldi. Haligi chap tomondagi farishta o'zining rahbari bo'lgan o'ng tomon farishtadan so'rar ekan, nima qilaydi? Unga aytar ekanki, ozgina kutib tur. Tavba qilishligiga Alloh imkoniyat bergan, tavba qilishimiz kutar ekan azizlar. Shuning uchun aytadiki, har bir gapga farishta amin deydi degani shu. Har bir gapimiz, agar mabodo bir yomon niyat keldimi, darrov istig'for aytish kerak. Tilga chiqarish kerak emas. Hayotga tatbiq qilish kerak emas. Ana o'shunda inshaalloh biz mana bunday gunohlardan o'zimizni ehtiyot qilgan bo'lamiz. Demak, o'sha farishtani doimiy yozib yurishini o'ylagan inson hech qachon hayotida biror bir gunoh qilmaydi. Agar shu darajada iymon keltirib, Alloh meni ko'rib turibdi, har bir amalim yozilib turibdi, bir kuni Allohning huzurida hisob-kitob qilinaman degan odam o'zining yurish-turishini, hayotini doim to'g'ri yo'lda hidoyatga boshlab turadi. Siz bilan bizni berilgan eng katta ne'matlardan biri bo'lgan zabon, nutq, til mana shuni to'g'ri yo'lga, zikrga, yaxshilikka, xayrlikka ishlatishga o'rganmoqligimiz kerak. Alloh Qur'oni Karimda aytadiki, Estaizu billah, ya ayyuhallazina amanu taqulloha va qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum va yaghfir lakum dhunubakum va man yuti'illaha va rasulahu faqad faza fawzan azima. Sadaqallohul azim. Allah aytayaptiki, ey mu'minlar, ey mu'minlar deyapti Alloh Qur'onda azizlar, ko'p oyatlarda mana shunaqa bir chaqirib turib topshiriq beradi. Ya ayyuhallazina amanu degani nido. Nido aytadida, ey mu'minlar. Demak, bu chaqiriqni eshitgan mu'min bo'lsa-ki labbay ya robbi deydida. Nima deyarkin Alloh, nega chaqiryapti? Demak, bir muhim topshiriq aytadi. Ana chaqirib turib Alloh aytibdiki, ey mu'minlar, Allohdan qo'rqinglar va to'g'ri so'zlanglar, to'g'ri gapiringlar. Shunda Alloh ishlaringizni o'nglaydi
ve günahlarınızı mağfiret eted. Kim ki Allah'a ve onun peygamberine itaat etse, bas o uluğ yutukka erişipti. Demek bana bu ayetki muvaffuk Allah Hakk Azze ve Celle bizlerine Allah'a takva kılıçlikke ve yakşı geplerini gepirişlikke büyürü yaptı. Yakşı gep ham, yaman gep ham azizler bana şu bir yine dilimizden, bir yine ağzımızdan çıkarken. Şundayken bunu fakat yakşılıkke işletişte organışımız gerek. Allah Hakk Azze ve Celle'nin büyürüğü bu. Ebu Sa'id'in el-Hudri radıyallahu anhu bir hadis keltirediler. Vatandaşımız İmam-ı Tirmizi özlerinin kitabında bu hadisini bize yazıp kaldırdılar. Aytadılar ki Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'dan bu hadisini rivayet kılıp Ebu Sa'id'in el-Hudri şundaydı yaptılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şundaydı dediler. İz esbaha İbn Adem فَإِنَّ الْاَعْضَاءَ كُلَّهَا تُكَفِّرُ الْلِسَانَ Bir insan ertelep tan attırırken de, ertelep uyuganken de, tanı azaların hamması tılge tanbih verirken. Bütün azalar tılge karab eterken ki, اِتَّقِ اللّٰهَ Allah'tan kork, Allah'tan kork, biz ne doğrumuzda Allah'tan kork, biz nimeyi ki ahvalıge düşsek hem senin sebeple düşemiz. Eğer doğru bulsun, biz ham doğru bulamız. Eğer egri bulsun, biz ham egri bulamız deyişerken. Yani bütün azalar tılge iltimas kılıp tembih veriyordu. Sen doğru bulsun, biz ham doğru bulamız deyip. Çünkü insanda insan iyiliğine, ona amelini kursatıp veredigen bana şu tılakın. Şunun için, her zaman Türkiye'nimizde bütün azalar tılge nisbeten bana şimdi müracaat kıladı deyip, mecazi bir manada, Peygamberimiz aleyhisselam bizlerge talim beri yaptılar. Salihlerden birileri aytadılar ki gep ham huddi dariga o'xshaydi. Agar uni me'yorida ichsang foyda beradi, agar uni ko'paytirsang o'ldiradi dedilar. Demek o'sha gapni ham o'z me'yorini, o'z o'rnini bilish kerak va qanday gapirishni bilishlik kerak. Gap gapirayotganimizda insonlarni bizni eshituvchimizni ehtiyotini qilishligimiz o şey insanga gapirmoqchi bo'lgan gapimizni ta'vilini aytib berishlik uchun bir qancha ulamolar chaqirib aytibdilarki, mana shunday bir tush ko'rdim. Tushimni ta'vili qanday bo'ladi desa, ularni o'rgangan ta'villarida podshohning butun oilasi-yu o'zi ham bu dunyodan o'tar ekan. Haligilar ta'vilni shunday aytib, unga qarab aytdiki, yomon tush ko'ribsiz. Endi hamma qarindoshlaringiz olamdan o'tib, oxiri siz ham olamdan o'tasiz ekan. Eng og'ri siz o'tasiz ekan, hammasi o'tib ketar ekan. Podshoh juda xafa bo'pti. Hamma olimlar shuna qildi, ulardan g'azablanibdi. Oxiri vazirlardan biri aytibdiki, bir juda ham bir alloma odam bor. Odamlarga qo'shilmaydigan, bir chekada xilvatda, kitobda, mutolaada. Mana shu odamdan bir maslahat olaylik debdilar. Haliga olimni chaqirtirib kelibdi. Podshoh u odamga ham ko'rgan tushini aytib beribdi. Mana shunday tush ko'rdim. Tushni ta'vili haligilardiki rost. O adamın şu gapdan hiç gerek. Lekin haliga tabirini başkaçara aytibdi. Ularni avvalgilarni tabirida hammasi olamdan o'tgandagi siz o'tasiz, hamma yo'qolib o'lib ketadi deyapti. Lekin narigi olim esa podshohga qarab alhamdulillah yaxshi tush ko'ribsiz. Eng umri uzoq bo'ladigani siz bo'lar ekan siz qarindoshlaringiz ichida deyapti. Eng oxiri olamdan o'tishni aytibdi-da.
Lekin iboraning yetkizishligini qarang. Yaxshi tush ko'ribsiz. Eng uzoq yashaydigani siz bo'lasiz ekan deb. Shuning uchun ba'zan gapirayotganimizda azizlar bizga suhbatdosh bo'lib turgan odamni ehtiyotini qilishimiz, qalbini og'ritib qo'yishlikdan saqlanishimiz kerak. Biz ayni mana shu uchun bugun til haqida gapiryapmiz. Hamma masjidlarimizda bugun bütün xalqimizga murojaat qilib, iltimos qilib, muvizalarimizda insonlarni bir-biriga mehr-oqibatli bo'lishni chaqirar ekanmiz. Eng birinchi mana shu tilga, nutq madaniyatiga, muomala madaniyatiga e'tibor berishlikka o'rgatiladi. Agar kishi tiliga erk berib o'ylamasdan gapiradigan bo'lsa, tili orqali eng katta gunoh sodir bo'ladi. Biz tildan til ofatlari deb aytyapmiz. Tilda ofatlari, tildan keladigan ofatlar. Bu faqatgina bitta insonni suhbatlashib o'tirib qalbini og'ritib qo'yishlik emas, lekin tildan keladigan ofatlar juda ko'p. Uni birinchisi azizlar, g'ibat va bo'xton. G'ibat va bo'xton bu ham tildan chiqadi. G'ibat nima degani? G'ibat degani bir kishining yo'qligida unga yoqmaydigan gap sifat bilan yodga olish. Bir kishi haqida gapiryapsiz-da, agar shu gapni o'sha odam eshitsa yoqmaydi. Ana o'sha g'ibat azizlar. Islom ummati g'ibat va chaqimchilikni harom ekanligiga ijmo qilgan azizlar. Ijmo degani butun ulamolar jam bo'lib turib g'ibat qilish, yolg'onchilik qilish harom ish deganlar. Agar musulmon mu'min bo'lsak, har qanday haromdan qo'rqqanimiz kabi bundan ham qo'rqishimiz kerak. Alloh Qur'oni Karimda aytadiki: "Astaezu billahi va la yaghtab ba'dukum ba'da. Ay yuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuhu wattaqulloh." Ya'ni biringiz biringizni g'ibat qilmang. Sizlardan biror kishi o'lgan birodarining go'shtini yeyishni xohlaydimi? Uni yomon ko'rasiz-ku axir. Allohdan qo'rqingiz, deyapti Alloh taol. G'ibatni shu darajada sifatlayaptiki, bir birodarni o'lgan go'shtini yeyish bilan barobar. Ba'zan ovqatlangani biror joyga borib qolsak, ko'chalarda ovqatlangani kiramizmi, taomxonalarga kiramizmi, aytaylik, notanish bir joyga kirib qolganda bir xilgilar juda taomni surishtirishni boshlaydilar. Uni halolligini, uni qanday pishirilganini juda ham taqvo bilan e'tibor qiladilar. Go'shti qanday, unisi qanday, bunisi qanday. Holbuki o'zi aslida musulmon berayotgan taomni surishtirishlik durust emas edi. Chunki sizning qarshingizda turgan ham musulmon edi. Musulmon o'lkada yashayotdi, lekin shundaylar borki, rosa surishtiradi. Oxirigacha shu qo'yni nima bilan boqqanigacha. Endi shunchalik parhez qilgan odam haligi taomlarni qo'yib qo'yib o'tirib, g'ibatni boshlaydi. Holbuki bir birodarni go'shini yeyotgan bo'ladi. Qani bu yerda taqvo? Agarki haqiqiy taqvodor bo'lsa, mana bundan ham taqvo qilishlari kerak. Bizda bitta illat borki, aytadiki odamlar g'ibatni gapirsak, g'ibat qilib bo'lmaydi deydigan bo'lsak, aytadilarki, ha domla, o'sha odamda bor sifatni gapiryapmiz-da. Bu hammamizni haligi oqlaydigan hujjatimiz. Bir odam haqida yomon gapni gapirsak, agar birorta ichimizda bir Allohdan qo'rqadigan kishi o'tirgan bo'lsa, qo'yinglar birodarlar, g'ibat qilmaylik desa, javobimiz shu bo'ladiki, u aytayotgan gapimiz u odamda rost, biz rostini gapiryapmiz. Payg'ambarimiz alayhi salomga shu savolni bergan ekanlar sahobalar. Agar biz gapirayotgan gap haqiqatda o'sha odamda bo'lsa-chi, shu kamchilik, shu illat deganlarida payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam o'sha bir odamda kamchiligi bo'lsa, o'sha odamni gapirishinglar g'ibat. Lekin u odamda yo'q narsani gapirishinglar bu tuhmat degan ekanlar. G'ibat deb o'zi shuni aytar ekan. Bor narsani gapirishda aytar ekan, yo'g'ini gapirish bu tuhmat ekan, bo'xton ekan. Ana shuning uchun ham juda ham ehtiyot bo'lib payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bu narsadan ko'p bizni qaytarib, o'sha birodaring eshitsa xafa bo'ladigan gaplarni gapirmagin deganlar. Bir kuni payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning huzurlariga bir odam kirdida, Oysha onamiz bilan o'tirib chiqib ketgandan keyin
Ayşe anamız Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'a qarab juda ham boyi past odam ekanmi, pakar ekanmi dediler. Şimdi Resulümüz Aleyhisselam siz hozir o'sha odamni g'ibat qilib go'shini yedingiz dediler. Axir men unda bor narsani gapirdim-ku deydilar. Agar oldida gapirsangiz xafa bo'larmidi dediler. Xafa bo'lardi deydilar. Demek mana shu g'ibat dediler. Shuning uchun juda ham bu narsada o'zimizni ehtiyot qilishligimiz lozim bo'ladi. Qarang, bir hadisni sizlarga yetkazmoqchiman. Mana shu hadis hammamiz uchun ham juda ham bir muhim narsa ekan. Chunki mana men suhbatni avvalida aytib o'tdim. Kiroman kotibinlar bizni hamma qilgan amallarimizni yozib turadi. Bu yerda o'tirgan hammamiz yaxshi savob amallarni qilib o'zimiz tahlil qilib boramiz. Kitobimga yozilyapti inshaalloh degan umidda boramiz-da. Umoma al-Bohili roziyallohu anhu'dan rivoyat qilingan hadisda Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aytibdilar ki, Abu Umama al-Bohili shunday dedilar. Ya'ni Rasulimiz aleyhissalatu vesselamning hadislarini yetkizib, agar kishiga savoblari yozilgan kitobi ochiq holda beriladi qiyomatda. Qiyomatda qo'limizga kitobimiz beriladi. Yuraklarimiz o'ynab turibdi-da. Qiyomat qo'limizga hozir kitob berildi, qancha savobimiz bor deb xursand bo'lib turibmiz. Shunda haliga odam olib, "Ey Robbim, falon savobli ishlarim qani sahifamda yo'q-ku" deydi ekan. Qancha ishlarni qilib qo'yganda. Lekin qo'liga beruvdi, hali kitobidan chiqmadi. Bu odam hayron bo'ladi, Allohga da'vo qiladi o'sha joyda turib. "Yo Robbim, men mana bunday savob ishlarni qilgan edim, daftarda ko'rmayapman, bu yozilmabdi" degan ma'noda Allohdan so'rar ekan. Shunda Alloh unga aytar ekanki, odamlarni g'ibat qilganmiding? Odamlarni g'ibat qilganing tufayli o'sha savoblaringni o'chirib, g'ibat qilganlaringni amal daftariga o'tkazib qo'yganmiz der ekan. Shuning uchun solihlar bir xilga odamlar g'ibatini aytib qolsa, bir shayxlardan birlariga oldiga kelib, falonchi sizni g'ibat qildi, falonchi sizni gapirdi desa, bir tovoqni olib ichiga ovqat meyvalarni solib mana shuni olib bering debdilar. Nega degan ekan, axir u odam mani daftarimga savobidan berib qo'ydi-da, mana u odamga bir taom beray degan ekan. Sizni kim g'ibat qilayotgan bo'lsa, u o'zini savobini sizni daftaringizga yozdiryapti, hech xafa bo'lmang. Va siz ham, biz ham savobimizni boshqani daftariga yozishlikdan saqlanishligimiz uchun g'ibat qilmaysizlar. G'ibatdan, tuhmatdan o'zimizni saqlasakgina inshaalloh qiyomatda o'sha qilgan hamma yaxshi amallarimiz daftarda turadi. Endi mana shu g'ibatlardan eng yomoni bugungi kunda zero tilimizda birovlar bilan o'tirib qilinmasa-da ijtimoiy tarmoqda bo'lyapti. İctimai tarmaqlarda beymalar gıybat qilish, bir-birini obro'sizlantirish, bir-birini haqqida yomon gaplarni gapirish bo'lyapti. Bu ham gıybatdir azizlar. Zero ki, uni yozayotgan odam go'yo ismini o'zgartirib olgan. Hech kim bilmayapti mani, ko'rmayapti deb o'ylaydi, lekin yaratgan Robbimiz ko'rib turibdi-ku. Aytilayotgan har gapimiz yozilib turibdi-ku. Ana shuning uchun biz juda ham ehtiyot bo'lishimiz kerak shu oladaki, agar ayniqsa azizlar shu kunlarda juda ham ko'p holatlarda g'ibat bu dinimizga bolta urish maqsadida katta-katta ulamolar, olimlar, ulug' kimsalarni, yetuk insonlarni ham g'ibatlari ketadi. Bu yerda aytaylik, o'sha insonlar uchun hech narsa bo'lmaydi. Lekin gapirayotganlarga qancha zarar. Chunki ularni hozir aytib o'tganimizdek, hamma savob amallari o'sha gapirayotgan insonlarga o'tib qoladi. Ayniqsa olimlarni gapirishlikdan azizlar juda ham ehtiyot bo'lishimiz kerak. Olimlarni gapirib qo'yishlikdan ehtiyot bo'lish kerak. Chunki siz aytadi ustozlar, olimlarni g'ibat qilib yurgan, doimiy olimlari bilan
obro'sizlantirish bilan shug'ullanib yurgan odamni avlodidan olim chiqishi juda qiyin bo'lib qolar ekan. Shuning uchun bu narsadan ehtiyot bo'lishimiz kerak. Aslida bu aytaylik qaysidir bir birortamizda kamchilik bo'lishi mumkin ulamolarda. Biz endi olimlar qatorida emasmiz. Talabi ilmimiz aytaylik ulamolarda. U ulamolarning o'zlarini bir-birlarini ishi azizlar. Bitta ulamoni kamchiligini ikkinchi bir ulamo o'ziga topib aytib to'g'irlab qo'yar. Ammo avom ehtiyot bo'lishimiz kerak. Xalq bir-birlarimizni o'sha internet orqali bo'ladimi, boshqa orqalimi juda ham ehtiyot qilib borishligimiz kerak. Ammo ulamolar ba'zi narsalarni gapirishlikka ruxsat bergan ekan. Bu g'ibat nuqtai nazardan bo'lmaydi debdilar. Agarki mana Rasulimiz alayhisolatu vasallamning o'zlarining hadislari bor. Man alqa jilbab al-haya'i fala ghibata lahu debdilar. Ya'ni Rasulimiz alayhisolatu vasallam agar kimiki hayo yopinchig'ini uloqtirgan bo'lsa, uni gapirish joiz debdilar. Behayo bo'lib ketgan bo'lsa bir inson ana o'shini gapirib boshqalarni undan saqlash ma'nosida gapirsa mayli debdilar. Agar ki o'sha hayo pardasini chiqarib yuborilgan bo'lsa. Hasan al-Basri rahmatullohi alayhi aytgan ekanlarki, bid'at ahlini gapirish g'ibat bo'lmaydi degan ekanlar. Agar bid'at ahli bo'lsa, ya'ni dinimizda yo'q bo'lgan narsani chiqarayotgan odam bo'lsa, uni gapirish bo'lar ekan. Chunki u bid'at ahli. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni qoldirgan diniga xiyonat bo'lyapti. Tildan bo'ladigan ofatlardan yana bittasi bu yolg'onchilik, azizlar. Mana shu yolg'onchilikdan ham payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ko'p qaytarganlar. Alloh Qur'oni Karimda yolg'onni faqat Allohning oyatlariga iymon keltirmaydiganlargina to'qirlar. Ana o'shalar o'zlari yolg'onchidirlar deb Surah Nahlning 105-oyatda aytgan. Yolg'on gapirish, yolg'on to'qishlikni haqida. Shuning uchun yolg'ondan juda ham ehtiyot bo'lishimiz kerak. Qachoniki kishi yolg'on gapirsa, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytibdilarki, qachoniki bir odam yolg'on gapirib qo'ysa, o'sha yolg'onchini gapidan chiqadigan badbo'ylikdan farishta qochib ketar ekan. Shuning uchun doim yolg'on gapirib yuradigan odamni eskilarimiz bu ko'p yolg'on gapiradi, yuzda farishtasi yo'q deb qo'yar ekan-da. Farishta ketib qolar ekan yonidan, juda uzoqqa ketar ekan o'sha yolg'onning oqibatida. Endi qancha yolg'onlar, mana ayniqsa bugungi kunda boshqani yolg'on qilishni qo'ying, hatto payg'ambarimiz alayhi salomning nomidan yolg'on gapirishlik. Mana kuni kecha ijtimoiy tarmoqlarda tarqadi. Kim birinchi bo'lib aytaylik palon chisloda Ramazon bo'lar ekan, kim mana shu Ramazon oyini birinchi bo'lib e'lon qilsa, unga shuncha savob bo'lar ekan, u bo'lar ekan. Yo'q gaplar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aslo bu gapni aytmaganlar. Chunki Ramazonda oyga qarab bilinishligimiz hammamiz bilamiz. Bu hadis ijtimoiy tarmoqda tarqab yuribdi. Rasulimiz alayhisolatu vasallamning nomidan tarqayapti-ya yana. Bunaqalar qancha yo'q hadisni, dinimiz aytmagan gapni gapirib tarqatib ijtimoiy tarmoqqa qo'yishlikdan qo'rqish kerak. Shuning uchun agar mabodo birortamizga mana shunaqa bir xabarlar kelib qolsa, diniy nuqtai nazardagi xabarlar kelib qolsa, uni tarqatishdan oldin albatta ulamodan so'rash kerak. Imom domlalardan mana bunday bir hadis kelib qoldi-ya, desa uni domla ko'rib, "Yo, bu hadis to'qima, buni aytmang, gunoh bo'ladi." deb to'xtatadi. Biz unday qilmasdan uni bir-birimizga tarqatsak, o'sha yolg'oniga sherik bo'lgan bo'lamiz. Ana bu narsadan juda ham ehtiyot bo'lishligimiz kerak. Bunaqa yolg'onlar hozirgi kunda bütün ijtimoiy tarmoqlarda tarqab hammamizni bezovtalantirib, shundan bittasi mana yana o'tgan hafta tarqaldi.
Sirdaryo viloyatini bir qator tumanlarda Tojikiston va O'zbekiston chegarasida joylashgan Bahri Tojik Qayroqqum suv omborida to'g'on buzilgani, toshqin kelayotgani haqida vahimani tarqatishdi. Eng yomon xabarlardan bittasi. Yo'q gapni gapirilyapti. Holbuki buni tarqatyapti. Demak, o'shini eshitgan qancha odam tashvishga tushadi, qo'rquvga tushadi. Holbuki dinimizda yolg'onchi kim desa payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam aytgan ekanlarki, kafa bil mar'i kadiban an yuhaddisa bi kulli ma sami'a. Eshitgan narsasini gapiraveradigan odamni yolg'onchi deyish kifoya bo'ladi shu odamga degan ekan. Biror bir narsani eshitdimi gapiraverishlik. Ana shunaqa narsalardan o'zimizni ehtiyot qilishligimiz kerak. Inson azizlar, agarki biz nima uchun buni gapiryapmiz? Mo'min musulmon odam shunday qilishi mumkinmi? G'ibat qilishi, tuhmat qilishi, bo'xton qilishi. Holbuki iymon keltirgan bo'lsa, holbuki namoz o'qisa, lekin biz bu gaplarni gapirib, birgalashib muolaja qilib bormasak, inson adashuvchi. Hamma narsani bo'xtonda qo'ying, hattoki islom tarixida bilasizlar, birinchi ifk, birinchi bo'xton kimga bo'lgan? Oyisha onamizga bo'lgan. Payg'ambarimiz alayhi salot va salamni jufti halollariga nisbatan bo'lgani, safarga chiqqanlarda safarda qolib qoldilar. Bir munchoqlarini yo'qotib qo'yib, uni izlayman deb keluvdi, karvon ketib qoldi. Nima qilishni bilmay qolib qoldi. Sahobalardan birlari ko'rib, tuyasiga mindirib olib kelgandan keyin Oyisha onamizga ifk qilishdi. O'sha sahobaga qo'shildi. Bo'xton qilishdi, zinoda ayblashdi, xiyonatda ayblashdi. Rasululloh sollallohu alayhi va sallamning ayolini ya. Ming afsuski bunga ba'zi birlar qo'shilib qoldi o'sha mahalda. Alloh taolo Qur'oni Karimda Oyisha onamizning pok ekanligi haqidagi oyat tushgunga qadar Oyisha onamiz aytadilarki, "Men shunaqa ko'p yig'ladimki, meni yig'laganimdan o'pkam jigarlarim og'zimdan chiqib ketarmikin deb qo'rqitdim" degan edilar. Lekin Alloh shuning uchun bo'xtonni keyin harom qildiki, hech qachon bir insonni bo'xton qilib bo'lmasligi. Ayniqsa mana shunaqa birovning shani haqida. Shunday ekan, bugun albatta biz juda ham ko'p bu haqida gapirishimiz mumkin edi. Bugun endi birinchi juma bu masjidimizda o'qiyapmiz. Mana asosiy mavzuda gapirib keyin masjidimizni bino qilishligimiz va bularni duolariga o'tmoqchi bo'lganligim uchun suhbatimni ko'p cho'zmadim. Lekin aslida bu mavzu hammamizni sergay tortkizadigan, har kuni bo'lsa-da tilimizni, gapimizni nazorat qilishlik kerak bo'ladigan mavzulardan.